Assalomu alaykum, Agrotexnika bozori kanalining hurmatli obunachilari. Bugun sizlarga Lemken Evropa 7 plugini, ya'ni 4 korpus, 4 plus 1, 5 korpusli plugini ko'rsatyapmiz. Buni to'rttalik qilib ham sotamiz, beshtalik qilib ham sotamiz. Захват silindrlari bor. Silindrlari 5 korpusniki. И mana 4 plus 1. Xohlasanglar, bitta korpusini olib tashlab, 4 korpusli qilib ham sotamiz, xohlasanglar, beshtalik qilib ham sotamiz. Narxiga keladigan bo'lsak, 5 korpusligi mana shu turgan holati 23 000, 4 korpusli bo'lsa 21 000 bo'ladi и kelishtirib beriladi. Hamma yog'i yangi, Yevropaniki qo'yilgan. Yevropada qo'yilgan, O'zbekistonda ishlamagan. Mana yaqinda bularni olib keldik. Mana keldi, furadan tushdi. Mana shunaqa holatda keladi ayrim joylari. Bir xilgilari butun keladi, bir xilgilari endi sig'maganlari mana shunaqa holatda keladi.